yoq barchaga assalomu alaykum sizlar bilan yana so'z o'yinlarimiz davom etadi bugungi darsimizda hayvonlarni o'rganamiz va har doimgidek men uchgacha sanayman va siz mana bu yerda ko'rib turgan hayvonlarni korey tilida topishingiz kerak bo'ladi bo'lmasam boshladik birinchisi on suni yaxshi keyingisi nakta juda ham yaxshi keyingisi judayam yaxshi davom etamiz kangaji judayam yaxshi keyingisi kuyani yaxshi davom etamiz so juda yam yaxshi keyingisi kemi charisayo va oxirgisi mayli chariyo mendan oldin nechtasini topdingiz tezda kommentariyada yozib qoldiramiz va nechtasini birinchi marta eshitib o'rganib oldingiz buni ham yozib qoldirish esdan chiqmasin keyingi darsda ko'rishguncha